O'zbegim mani elim, o'zbegim millatim mani g'urur. Zaminim elim go'da yanada bepayon, har tomonda Samarqand, Buxoroda Xiva tomon. Bo'ldimga doimani, bo'ldimga doimani, yana bu markazim dono dunyoning olamida mani, olamida mani. Minnatdorman, shukr qilarim bor kecha-yu kunduz. Ota-onamning bergan tarbiyatini haqini ado etib bo'lmas ekan hanuz. Nechun ular bunday mehribon, borliklari bir ulug' inom. Farzandining aybini yashirish va afv etishda bardavom. Chunki ular ham vaqtida shunday tarbiyat ko'rgan. Padar buzurglarimga, ota bobolarimdan yaxshilik, go'zal muomala, halim bo'lish va qolaversa kechirimli bo'lish